بسم الله الرحمن الرحيم. سوال: agar erkak ayol bilan namoz o'qisa, erkak qiroatda adashib qolsa, ayoli unga eslatsa bo'ladimi yo'qmi? Aslida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayol kishilar namozda ovozlarini chiqarishligidan qaytarganlar. Bu to'g'risida sahih hadis bor: At-tasfiqu lin-nisa va tasbihu lir-rijal deganlar. Ya'ni erkaklar tasbih aytib imomni ogohlantiradi, ayollar esa chapak chalib imomni ogohlantiradi, ya'ni agar imom adashib qolsa. Lekin bu hadisni ma'nosi, ya'ni ayollar erkaklar jamoati bilan bo'lgan paytdagi holatiga aytilgan. Ayollar erkaklar jamoati bilan bo'lgan paytda, nomahram erkaklar bilan. Bunga dalil: ayol kishi, ya'ni agar o'zi yolg'iz ayollar bilan birga bo'lgan paytida yoki mahram erkaklar bilan birga bo'lgan paytida ovozini chiqarishligi joizligiga dalil Oysha onamizdan kelgan hadis bor, sahih hadis: kusuf namoz o'qishayotganda, quyosh tutilgandagi o'qiladigan namoz, Asmo onamizni oldiga borib, ya'ni bu Oysha onamiz o'zini opasi Asmoni oldiga borib, namozlarigida qanaqa namoz o'qiyapsizlar deb so'raydi. Shunda Asmo onamiz subhanalloh deb tasbih aytib ishora qiladi, ya'ni quyosh tutilganligiga osmonga qaratib ishora qiladi. Quyosh tutilganligi uchun kusuf namoz o'qiyapmiz degani. Ya'ni mana shunda, mana hozir Asmo onamiz ayollar yolg'iz o'zi turgan joyda bo'lganligi uchun ovozini chiqaryapti tasbih aytib. Aslida tasbih erkaklarga degan bo'lsa ham, lekin Asmo onamiz tasbih aytyapti, chunki erkaklar yo'q hozir. Ayollar hammasi bir biriga nisbatan ovozi fitna bo'lmaydi, yoki o'zini eriga nisbatan ham ovozi fitna bo'lmaydi. Shuning uchun o'zini eriga ham yoki bir gala ayollar o'tirganda ham, bu ayollar namozda turgan holatida imomga tanbih berishligi, adashib qolsa, joiz bo'ladi. Chunki yuqoridagi ayolni o'zi tasbih aytmasin namozda, imom adashsa ham deganligida ma'no ovozi qolganlarga fitna bo'lmasligi uchun. Endi hamma ayollar bo'lsa va o'zini eri yoki mahramlari bo'lsa, bu ma'no yo'q. Shuning uchun ovozini chiqarib tasbih aytsa ham, ovozini chiqarib qiroat qilsa ham bo'laveradi. Imom Navoiy ibn Hajar rahimahulloh bu hadis sharhida shunaqa deganlar: ya'ni bir gala ayollar namoz o'qiyotganda ovozlarini chiqarib namoz o'qisa ham bo'ladi, birlari adashib qolsa birlari tanbeh bersa ham bo'ladi, va xuddi shuningdek erlari adashib qolsa ham erlariga tanbeh bersa namozda bo'laveradi inshaalloh. Allohu alam.